trek javriya o'choq tomonga nazar tashladi qora yalqov mushuk o'sha yerda yotgan joyida kerisha kerisha uxlardi birdan umid paydo bo'ldi qora mushuk o'choq yonida balki u ham bu kecha o'choq yonida xushhol o'tirsa ajab emas galatada eng sevgan joyi sumbul duduning uyi edi bu yerni o'z ota uyidek yaxshi ko'rardi shu boisdan ichkari kirgan zahoti bu uy havosi unga har doimgiday issiq tuyulgan edi keksa ayol o'lganini eshitgandan so'ng esa bu uy birdaniga huvillab qolgandek kimsasiz va tashlandiq ahvolga tushgandek tuyula boshladi hech ko'zga tashlanmaydigan o'sha keksa ayol go'yo bu uyni obod qilib turgan yagona kimsa edi kirar kirmas dimoqqa uriladigan ovqat hidi bu uyga o'ziga xos oila havosini berib turardi dimoqqa ovqat hidi urildi deguncha ko'p o'tmay oila a'zolari dasturxon atrofiga to'planadigandek tuyulardi kishiga o'limni eshitgan ondan e'tiboran bu uy huvullab qolganday bo'ldi javriya o'choq yonidan turib ko'rpacha ustiga borib o'tirdi ayni shu lahzada patnis ko'targan sumbul dudu ichkariga kirdi mana senga arslon suti dedi u so'ng viskini eslab ilova qildi bu senga anavi taxta yog'i emas patnisni o'rtaga qo'yishdi endi tez tez kelib tur javriya dedi u doim band bo'lmassan tez tez kelib tur xo'p bo'ladi sumbul dudu lekin sen bir sayoq qissan. senga ishonish qiyin sen bilan ishlagan vaqtimizda seni biror marta dog'da qoldirganmidim yo'q dog'da qoldirmagansan sen bilan ishlasa bo'ladi so'zining ustidan chiqadigan qizsan mayriqqa ham doim aytardim javriya yaxshi qiz oriyatli deb unda faqat bokiralik yo'q xolos derdim javriya bu so'zning ma'nosiga ham e'tibor bermay tasdiq ma'nosida bosh irg'adi birinchi qadahni barobar bo'shatishdi so'mbu'ldidu marhum qaynonamning ruhi uchun ichaylik dedi javriya ham joyi jannatda bo'lsin dedi so'mbu'ldidu go'ri nurga to'lsin deb ilova qildi ul bul yegan bo'lishdi işte. javriya ichida omadi chopgan qizman deb o'yladi qayerga bormay olloh rizq beradi bugun o'zining omadli ekaniga ishonishi uchun katta ehtiyoji bor edi u omadi chopgan qiz edi u tolei kulgan bir qiz edi bu kecha tun yarmidan oqqach ok yana o'sha yerga boradi endi eshik ochiq bo'ladi ha bir yildan ko'p bo'ldiki ko'p uqubat tortdi bu hadeb shunday davom etaverishi mumkin emas oyning o'n beshi qorong'i bo'lsa o'n beshi yorug' axir xullas endi qora kunlar o'tib ketdi qamoq tugadi surgundan qochdi istanbulga kelar kelmas qo'lga tushdi biroq darrov qochib qutuldi inson hayoti silliqqina va oson kechmaydi axir birinchi kuni borganida eshik qulf edi biroq bu gal eshik albatta ochiq bo'ladi sen uchun go'zalim sumbul xolajonim bir vaqtlar go'zal edik endi tasqara bo'ldik ammo shanimiz oriyatimiz bor brilliantdek toza shanimizga hech qachon dog' tushirmadik yasha sumbul dudu ikkinchi qadaqdan so'ng hayot jabriyaga biroz yaxshiroq ko'rina boshladi sumbul sumbuldudu senga jonim fido kerak bo'lsa oyoqlaringga poyandoz bo'lay kam bo'lma uchinchi qadaqni ko'tarishgach javriya sumbul dudu, dudu dedi men turmadan chiqdim lekin politsiyadan butunlay qutulganim yo'q shuning uchun ko'cha kezolmayman cho'ntak ham bo'm bo'sh sen menga ish topib bersang yaxshi bo'lardi men ko'cha kezmay qo'ya qolay meni kimlargadir tanishtirib qo'ya olmaysanmi dengizda qum ko'p menda mijoz fosforliginam ertaga kechasi kunduzi bo'lgani yaxshiroq kunduzimi kechasi biroz ishim bor senga bir balo bo'lgan fosforliginam pinkerton mısan, yoki sherlik holmsmisan isquvarlikka ishga o'tdingmi mendan isquvar chiqarmidi sufea senga inson xomsuti emgan banda xomsut medasining o'rtasida turib qolgan bu sut goh goh aynib medani buzadi medadan qonga qondan miyaga o'tadi miyadan butun ahvoli ruhiyasiga ta'sir etadi fahmlayapsanmi tushundim sumbuldudu ammo men bunday ishlardan yiroqman mening kallamda bir tashvish bor xolos u ham bo'lsa fohishalik omon bo'l fosforlim boshimga balo kelishidan qo'rqaman politsiyachilar meni kunduzi ko'rishni istamayman yashiradigan joyi yo'q ochig'ini aytsam men bir yil turmadan so'ng yana bir yilga bo'lovga badarg'a qilingan edim bo'luvda o'tirimli qilishdi degin bu gapni aytsang sening hurmat e'tiboring oshadi bu safsatani yig'ishtir men bo'luvga borishga bordimu u yerda ko'p qololmadim yashirincha bu yerga qaytdim yo olloh olloh nima bo'luvda islohotxona yo'qmi bo'luv erkaklarning mijozisizmi yo menga qara javriya men istanbuldan uzoqda yashay olmayman dedi yashab bo'lmaydi javriya bir gal birinchi jahon urushi vaqtida kelishgan bir olmon matrosi meni olmoniyga olib ketmoqchi bo'ldi o'sha paytda ketib qolishim ham mumkin edi hamburg shahrida onasining islovotxonasi bor ekan o'ziyam zo'ri ekan meni o'sha yoqqa olib ketmoqchi bo'ldi iye dedim samatiyalik sumbul dudi molmidiki chetga oliborib sotsalar o'lsam ham galatada o'la qolay dedim shu galatada bir qo'lansa hid yo'qmi mabodo xuddi xushbo'y hid iskamoqchi bo'lgandek chuqur nafas oldi agar shu qo'lansa hid jigarimdan urmaganida edi allaqachon to'rdan qutulgan baliqday bosh olib ketgan bo'lardim javriya boshini egdi oh sumbul xola dedi u xafa bo'lmagin lekin gap kelganda aytish kerak sen nasroniysan nasroniy bo'lmaganingda ham har holda ajinabiysan shunga qaramay bu istanbulni shunchalik yaxshi ko'rasan menchi menchi voy voy bugun kularman deb o'ylamagandim javriyajonim hech ham kulgim yo'q edi biroq sen ey, ko'p yasha mening nasroniyligim bilan sening musulmonliging to'g'risida gapirishning hojati ham bo'lmasa kerak men ku hech bo'lmasa ibodatxonada cho'qintirilganman senda loqal shu darajada ham musulmonchilik yo'q sen musulmon emishsan men nasroniy eshitgan qotib qotib kulmasa men o'lay agar gapning po'stkalasini aytadigan bo'lsak biz aslida inson ham emasmiz javriya ko'nglinga og'ri olmasun bo'ldudi dedi ha og'ir olma men kamsitish niyatida aytganim yo'q ahmoqona bir valdiradim qo'ydimda istanbulni qanchalik yaxshi ko'rishimni senga tushuntirmoqchi edim meni bo'lovga olib borishgandan keyin bir chuqur nafas oldida davom etdi xudo haqqi aqldan ozib qola yozdim ko'zlari qisildi qadahni ko'tarib raqibni ichdi jonim qurbon bu istanbulga dedi istanbul uchun bir ko'taraylik ichaylik javriya jonim sumbul dudu qadahini bo'shatdi javriya jo'shib ketdi yashil dengiz ustida chiqayotgan quyosh qirmizi rangga kiradi deb o'ylardim ko'z oldimda yashil po'choq yorilib ichidan qirmizi tarvuz chiqib kelgandek bo'lardi oh shu dengizdan ba'zi ba'zida ajoyib tarvuz hidi ufradi bilasanmi sumbul dedi istanbulning nimasini ko'zim qiymaydi shu tosh ko'chalarni kuz kunlari yomg'ir shivaladi deguncha ko'chalar holdor gazlamaga o'xshab qoladi o'larday yaxshi ko'raman shu istanbul ko'chalarini yomg'ir yog'di deguncha xushbo'y bir hid taraladi yo shunday emasmi e ollohning suyukli javriyasi chunki u seni o'sha ko'chalarda dunyoga keltirgan ko'chada voyaga yetkazgan tirikchiliging ham ko'chada omadli xotinman to'g'rimi sumbul sumbuldidu olloh sevgan bandaman albatta jonim aks holda buncha ko'ppakka bu qadar ochliku sovuqqa bardosh bera olarmiding agar seni sevmasa sevmasaydi bunga chiday olmasding chidab bo'lmasdi sumbul dudu chidab bo'lmasdi ha jonim qurbon ollohimga meni sevadi u u mening badbaxt bo'lishimni istamaydi nima tilasam beradi shunday der ekan olloh bu oqshom ham o'zini istaganiga qovushtirishidan umid qilardi biroq bu gal ham eshik qulflolig'i edi endi umidni uzsa ham bo'laveradi u bu yerda yo'q yo uni qo'lga tushirishgan yoki u qochib ketgan deb o'yladi endi bunday xavotir ichida yashashga bardosh bergulik holi qolmagan edi ne qilarni bilmasdi ne bo'lsa bo'lsin ertaga kunduzi u yerga borib karimni topmasa bo'lmaydi karimni topishi nima hodisa yuz berganini undan bilib olishi kerak unga ne bo'lganini bilmay turib o'zi qo'lga tushib qolishdan qattiq qo'rqardi ko'cha ko'yda kezishdan qochardi bor orzusi ne bo'lganini bilmoq agar u bu yerda bo'lsa uni ko'rish ehtimoli bor bo'lsa o'zini juda ehtiyot qilib yashirinib yurmog'i kerak mabodo u yo'q bo'lsa hammasiga tupurdim deb yelka qisishdan boshqa chora qolmaydi unda ne bo'lsa bo'lar unga baribir tunni qayerda yarimlashni bilmay hayron barba esiga tushdi Barbaring derizasiga bir nechta mayda tosh otdi bu barba bilan javriya o'rtasidagi parol edi qaysi shamol uchirdi seni Qo'ya ber, asti so'rama bugun so'zlagim kelmayapti ertaga kechki 5 ga qadar yoningdaman yaxshisi hozir meni tinch qo'y biroz uxlab olay deb javob qildi javriya biroq barba bergan to'shak ustida tonggacha ag'nab chiqdi mijja qoqmadi 3-chi kuni oqshom soat 5 da najotibey ko'chasiga ketdi qalbida goh umid porlaydi goh so'nadi karimni ko'rsa uni topishini karimni topmasa barchasi barbod bo'lishini o'ylab ketaverdi uni tanimagan va sevmagan paytlari hayotining mazmuni nimadan iborat edi ajabo endi nimaiki o'ylamasin o'ylari unga tutashadi najotibey ko'chasidagi ombor qorovulxonasi kattagina va saranjom sarishta bir xona ekan karim to'rda chalqanchi yotgan edi qo'llarini boshi ostiga yostiq qilib qo'ygan unga ko'zi tushgandanoq javriya hayajondan hushdan ketib qolayozdi ha karim shu yerda ekan kichkina lampochkaning xira yorug'ida javriya xona o'rtasiga yaqinlasharkan karim hayrat bilan qaddini rostladi mamnuniyatdan yuzi yorishib ketdi iye bizning jabriyaku bu dedi u javriya qalbida qo'rquv labida tabassum bilan karimning iltifotiga javob qildi ha bu menman sen kim deb o'ylovding hoy qiz buncha vaqt qayerlarda qolib ketding derkan karim oyoqlarini yerga uzatdi nega kelmay qo'yding ne bo'ldi sen so'rama men aytmay akajon deya xo'rsindi javriya bir badbaxt kassobning dastidan bir yil qamoqda yotdim hech eshitmadik eshitmadik derkan uning nomidan ham so'zlayotgan edi qayerdan ham xabar topardingiz bu g'arib javriyaning ismi va rasmi gazetalarning birinchi sahifasida e'lon etilmaydiku qachon chiqding o'n besh yigirma kuncha bo'ldi akajon e qoyil o'n besh yigirma kundan beri bizni hech izlamabsanda bizni deyapti deya ich iç ichidan suyundi demak unga hech gap bo'lmagan ozodlikka chiqib istanbulga kelganimga endi uch kun bo'ldi lekin bunga ozodlik deb ham bo'lmaydi tushunmadim tushunmaydigan joyi yo'q akajon meni bir yil bo'luvda o'tkazishdi sumbul duduning so'zlarini xotirlab kiborlarcha ki, o'tirimli qilishdi demoqchi bo'lgan biroq shoshilgandan o'tkazishdi deb yuborgan edi bu nima deganing ya'ni seni mening tilimda aytganda surgun qilishdi bo'luvga xo'sh unda nega bu yerdasan qochdim qochdingmi karimning yuzi jiddiylashdi javriya go'yo bir ishni qoyillatgandek tirjaydi albatta qo'shdim. turma degani turma baland devori temir eshigi hujrasiyu hovlisida soqchisi bor ammo bo'lu bir chet joy o'sha joydan ham juftak rostlay olmasak suf bizga qilgan ishidan faxrlanar g'urur bilan ko'krak kerib maqtangisi kelayotgan edi uch kundan buyon sizlarni izladim ammo topolmadim kechalari eshik doim qulf bo'ladi hozir sovuq tushib qoldi har holda soqitayotgan bo'lsangiz kerak karim kulimsiradi endi eshiklarni qulflab qo'yadigan bo'lganman dedi u karimning yuziga shunday bir ma'no qalqdiki javriyaning yuragi orqasiga tortdi va eti uishib nega deb so'radi endi ochiq eshikdan kiradigan odam yo'q shuning uchun tushunmadim akajon javriya oldidagi stolga tiralib turar o'zini qattiq charchagandek his qilar edi ertalabdan tuz sotmagan bo'lsamda ko'nglim ayniyapti deb o'yladi u qayerda umi dedi karim biroz jim qoldi bor gapni aytsammikin yoki yo'qmi deb ikkilanardi so'ng birdan qaror bergandek qisqa qilib dedi qo'lga tushdi demak onasi aytib qo'yibdi da degan javriya turgan joyiga behol cho'nqaydi tizzalaridan darmon ketgan edi men omadli qiz edimku omadli ekanim qayerda qoldi deb o'ylardi u bu gapga ishonib bo'lmaydi ishonib bo'lmaydigan dahshatli bir voqea sodir bo'lgan uni politsiyachilar tutgan endi yo'q yo'q bunga dosh bergulik holi yo'q dod solib faryod urgisi kelardi qamoqxonada o'tirgan va bunday gapni eshitmagan bo'lsam qosh kiydi deb o'yladi karim onasi churq etmagan dedi shundan keyin onasini tinch qo'yishdi o'zini bo'lsa boshqa bir ish ustida ushladilar bu endi boshqa bir ish javriya bu ishi ham katta jinoyatmi deb so'radi va o'zining uning oldingi aybini oshkor etib qo'yganini tushunib uyaldi yo'q bu uncha katta ish emas biroq uning kimligini aniqlashsa javriya uning kim ekanligini hali bilishmaydimi deb so'radi yo'q biroq aziyat yo'li bilan qiynoqqa solib bilib olishlari mumkin agar uning kim ekanligini bilishmasa yengil bir jazo bilan qutulib chiqishi mumkin shundaymi ha biroq aksincha bo'lsa endi u politsiya qo'lida kim ekanligini aniqlashsa oldingi jinoyati ham qo'shilib uni qatl etishadi qiynab va azoblab uni iqror qildirishlari mumkin javriya ovozining boricha o'krab yuboray deb turardi u hanuz cho'nqayib o'tirardi yuzi sokin faqat boshi aylanar karim o'z joyida turmayotgandek ko'rinardi uning yuziga diqqat bilan razm solaman deb javriya qattiq charchadi karim aka dedi bir yo'lni topaylik uni qutqaraylik qutqaraylik uni qochiraylik ular rahm shafqatni neligini bilishmaydi bilaman oxir oqibat uni iqror qildirishadi u iqror bo'ladigan xilidan emas javriya birdan og'zidan qochirdi biroq avvalgi jinoyat yuzasidan politsiyachilar uni tanib qolishlari mumkin axir u o'limga hukm etilganku uni sirtdan o'limga hukm etishgan o'sha paytda ham u qo'lga tushmagandi faqat do'stlarini ushlashgandi endi ular bilan yuzlashtiradilar tiriklari qolmadi hisob borlari ham og'ziga mahkam u yashirin yashardi ammo kim biladi balki uni taniydiganlar bordir uni taniydiganlar juda oz bu gal undan boshqa hech kim qo'lga tushmadi men u bo'yniga oladi deb o'ylamayman javriya ingrab yubordi oh peshonam muncha sho'r bo'lmasa qaddini rostladi butun boshli istanbul unga endi turmaday tor va g'amboda bo'lib qolgan edi javriya bo'g'ilib ketayotgandek bo'laverdi uning bir yoqdan o'lim xafi ostida ekanligini ikkinchi yoqdan turmada ekanligini bilish javriyani qattiq azobga solib qo'ygan edi o'zi turma azobini bir yil tortdi temir eshiklaru temir panjaralar ortidagi g'amni o'zi totib ko'rgan u bu uqubat ne ekanligini yaxshi biladi o'z erkiga o'zi xo'jayin bo'lmaslik alamini totib ko'rgan o'zgalar tomonidan belgilab berilgan chegaradan chiqmay yashashga majbur bo'lish naqadar og'ir mashaqqat ekanligini tushunar edi turmaning to'rt devor ortida yotgan chog'larida u taqiqlarsiz jandarmsiz soqchisiz devorsiz va eshiksiz bir dunyoda rohat qilib yurish ishtiyoqida yongan emin erkin xohlaganini qilish istagida o'rtangan edi orzusini ro'yobga chiqarish uchun yonib kuygan ammo hech kimga bu haqda og'iz ocholmagan edi turmada arzimagan bir istagini ro'yobga chiqarish uchun ham nazoratchilardan ruxsat so'rashga to'g'ri kelardi shuning uchun u hatto eng mayda arzimagan oddiy xohish istaklardan ham voz kechgandi javriya uning nelar tortayotganini yaxshi bilardi bu ham yetmaganday uning hayoti ham xavf ostida edi uni so'zlatish uchun kim biladi qanday qiynoqlarga giriftor etishadi og'a men hidlarni bilaman dedi ularda din iymon degan narsani kunduz kuni chiroq yoqib topolmaysiz balki qiynoqqa solib uni so'zlatishlari mumkin uni qutqaraylik qo'l qovushtirib o'tirmay biron chorasini topaylik javriya karimning qo'limizdan ne ham kelardi demoqchida yozilgan qo'llar orasiga o'zini tashlab yelkasiga bosh qo'ygancha ho'ng ho'ng yig'ladi